kuchlayan kuchli narsa, qudrat degani. Bismillah. Agar inson loydan yaralgan bo'lsa, ya'ni loyni ushlash iloji bo'ldi. Loyda har xil narsa qo'yishar, bu qo'yib qo'yish mumkin, boshqa narsa. Alloh taolo farishtalarni nurdan yaratgan. Demak, agar nurdan jism yaratish iloji bo'lsa, endi farishta jism. Demak, inson ilm jihatdan nurni, hozir nurni ushlar iloji yo'q-ku, nurni jismga aylantirish qobiliyatiga ilmini o'rgansa, unda yangi texnologiyalar kelib chiqishi mumkin. Mümkün endi fizikalarga beriladigan savol. Mana shunaqa savollar bo'lib qolsa, shuni atrofida men nazariya sifatida gapirsam, ba'zilarni g'ash kelyapti. Nima bular? Mullalar, mullami bular, fizikmi? Nima savol bersa javob beraveradi deydi. Yo, siz savolni javobini eshitingda oldin. Biz hozir fizika haqida fizikalarga aql o'rgatayotganimiz yo'q, lekin fizikalarga qilish kerak bo'lgan ishni eslatyapmiz. Fiziklar mullalikda yuribdi. Mullalik qilma, ho fizik deyapmiz biz. Sen fizikani o'qi, mana tarixda shu ishlarni qilgan. Boshqa din vakillari qilyapti. Bergan savolingiz zo'r, o'rgansin fiziklar. Ximiklar, biologlar o'rgansin. DNKni kim topdi? O'rgan, bizgilar o'rganish kerak edi shuni. Ilm orqada qolib ketdi, ilm. Biz ilimga targ'ib qilyapmiz, da'vat qilyapmiz, majburlamayapmiz. Biz mana aytganimizda auditoriyamizni 99% musulmonlar. Musulmonlar bizdan islomiy e'tiqodiga ko'ra narsa so'rayapti. Biz ularga fatvo bermayapmiz. E'tiqod qabul qiladigan narsani aytib beryapmiz. O'qigan kitobimiz asosida. O'zimizni shaxsiy tajribamizni gapirayotganimiz yo'q. Shariat bo'yicha va aytyapmizki, shaxsiy tajribamizni gapirsak, olmaslikka haqqingiz bor 100%. Chunki biz mezon emasmiz, mezon shariat. Shuni ba'zilar noto'g'ri talqin qilyapti-da, ana deyapti, imomlar odamlarni dinga majburlayapti deyapti. Yo'q, hech ham majburlamaymiz. Xohlagan to'ng'izga iymon keltirsin. Xohlagan pashani o'ziga dada desin. Xohlagan ammasini maymundan familiyasiga o'tib olsin. Uni ishi u. Huquqiy, qonuniy 100% haqqi bor. Maymun ibn cho'chqa. Bemalol qo'yib olsin, pasportini o'zgartirsin. Hiç kim onu kanunen hiç kaçan mecburlamaydı. Biz kaçan cevap verdik ateistlerge? Ateistler bizge hücum kıldı. Huda yok dedi. Mini etikadımge hücum kıldı yaptı. Ularge caiz mi? Mini etikadımdegin büyük zatını yok deyip keleke kılışke. Peygamberini pedofil de yaptı. Hakkı var mı şu yapı yapırışke? Ularge caiz mi? Oşa taife aldın cinayetini kılı yaptı da cinayetige biz qonuni javob bersak, ana meni dinga majburlayapti, deyapti. Yo, biz dinga majburlamayapmiz. Aziz ziyoli insonlar, biz dinga majburlamaymiz, dinga majburlash foydasi yo'qki. Biz dinimiz majburiy amal qiladigan din emas. Dinimiz muhabbatga aloqador. Aqlga aloqador. Vijdoniy masala bu. Xohlagan musulmon bo'lib yashayapti. Bizning xitobimiz ham musulmonlarga. Shu yerda o'tirgan hamma musulmon. Bular so'rayapti, ularni e'tiqodiga aloqador narsani aytyapmiz, fatvo bermayapmiz. Va aytyapmizki, fatvo bermaymiz biz, deyapmiz. Imomlarimiz ham hammasi fatvoni muftiy beradi. Muftiyning fatvosini aytib beramiz, mabodo fatvo so'ralsa bizda. Noto'g'ri talqin ketyapti, menimcha Alloh ko'rsatmasin, kimlarningdir, qaysidir klanlarning harakati bor. Hozirgi kundagi O'zbekistondagi islomiy musulmonlarning erkin kullarga yetib kelganini ko'rolmayotganlar bor. Nimanidir o'ylashyapti, chunki oxirgi bo'layotgan narsalardan yaxshi hid kelmayapti. Men avval bu anaqani karyerani haligi tizimni, nizomni bir necha bor aytganman. Falonchi, pistonchi, pistonchi, pistonchi qilib bog'lab berganman mantiqa. Hozir o'sha ssenariy yana boshlanyapti. Bir qarasangiz, anu bobo gapiryapti. Kvartiri. Uch xonali kvartiri. Yumshohi. Bir qarasangiz, kaltakesak gapiryapti. Sarvar Usmon chiqib olib, bitta domlamizni kasallik yuqmaydi degan hadisni gapirganini kesib olib, davomini qo'ymagan. Ana kasallik yuqmaydi deyapti, musulmonlar radikallar deyapti. Bir qarasangiz, BBC da 3 ta ateistni chiqarib qo'yishib, jabrdiyda qilib ko'rsatishyapti. Ular jabrdiyda emish.
o'zlari tan oldi. O'sha suhbatda BBC'ni 3ta ateist bilan qilgan suhbatida 2ta ateist o'zi tan oldi. Biz dedi radikal ateist bo'lganmiz yoshligimizda dedi. Nima degani u? Payg'ambarimizni so'kkan, islomni haqorat qilgan, dindor musulmonlarga borib turib ularga bosim o'tkazgan, radikallik qilgan. Ana shu radikal ateistlar hozir ham bor. Nimaga ular haqida indashmayapti bilmayapman men. Lekin aytib qo'yay, biz qonunga amal qilamiz. Lekin qonunga amal qilmayotgan ateistlarga javob beramiz har doim. Bu bizni boshqa odamlarni dinga majburlashimiz hisoblanmaydi. Dinga majburlamayapmizki, men aytayapman, qayta-qayta aytayapman. La ikroha fid din. Dinga majburlab bo'lmaydi, mumkin emas. Majburiy bir odamni musulmonchilikka olib kirsangiz, u josus bo'ladi. Qalbi bilan kirmagandan keyin sizning ko'zingizga musulmonman deb turadi, bir kun payt poylaydi, yomon qilib ketadi keyin. İslam onu biledi ki kirmesin İslam'a. Mecburmez onu. Lekin radikal ateistler nimege Müslümanlarga gruppa oy bulup hücum kılış yaptı. Gruppa oy. Ulu gruppa tuzu var. İslam'a karşı ateist Özbekler degen gruppalar var. Uşa cahide fakat karikaturalar Resulullah'ına hakaret kılış, Kur'an'ına hakaret kılış, İslam Müslümanlarına akidesi ge radikal hücum var. Qayerda ateistlarning guruhiga radikal bizda hujum bor? Yo'q bizda. Javob beryapmiz faqat biz. Bizni chalamulla deyapti, anu tentak mindis. Ovozi og'ziga sochib qo'yib olib. Og'zini bekitadi, orqasi ochiq. Uni taniydi hamma biladi uni. Shuning uchun islomda majburlash yo'q deb faqat musulmonlarga imomlarimizga gapirayotganlarni qonun nomidan gapirayotganini hurmat qilamiz. Qonunni biz boshimiz ustiga. Qonun hammamizga barobar ishlasin, tamam. Lekin faqat imomlarga ishlamasin-da. Ateistlarga ishlasin. Sunnat inkorchilari Dilnur Kamilov degani chiqib olib. Ahli sum'a va najosat deyapti. Ahli sunna val jamoani. Mazhablaringa tupurdim, hadislaringa tupurdim deyapti. Ya? Bu jinoyat emasmi bu? Menga sakragan o'sha. Astag'firulloh. Erkakcha gaplashaman deydi. Men endi erkak bo'lganimga erkakcha gaplashdim. Ki terpilalik qildi. Yozib ordi ustimda. O dindir. Yozganda nima deb yozgan aytaymi? O'zbekistondagi Islom sivilizatsiyasi markazining ilmiy xodimi orqamdan kelib qornimga tepdi degan. Jirafa ham tepolmaydi. Brusli ham tepolmaydi, nima qilib? Jirafani qo'ying. Qarang, orqangizdan kelib qorningizga tepganman. O terpila, Dilnur. U to'qiganda ham sal aqlingni ishlatib to'qigin. To'g'rimi to'g'ri keldik, gaplashdik. Onamni so'kding. Aperkotni yeding. Du uyg'onganingda men senga aytdim, uyg'ondingmi dedim, ha deding. Balnisaga olib boraymi desam, yo'q deding. Yetadimi senga desam, ha deding. Endi aytmaysanmi, onangizdan borib kechirim so'rayman deding. Kechirming kerak emas dedim. O'zing keta olasanmi, ha deding. Erkaksan desam, ha deding. Terpila merpila qilmaysanmi, yo'q deding. Ketsam nahotki deb 02 qilsam. Soat 11 da telefon qildi menga uchastka voy. Endi u Yevropaga chiqib olib, Islomistan kulyapti bular. Buni atrofidagilarga kim qonuniy asosda chora ko'radi?